Tabi'inlerden Fudayl ibn İyaz rahimehullah. Bu kişi karahçı bu geller. Karahçı bu geller. Hem eşeddi karahçı bu geller. Adamlar da kervanını telegen. Umurunu, ekserini, yarımdan köpünü karahçılığına ötkezip koyan kişi. Ahırı bir kızga aşığı kalıp, o kız bilen hilvette uçuruş için devar aşığı etken de Allah Subhanehu ve Teala'nı Hadid suresinin 16. ayeti keledi. Alam ya'ni lillezina amanu an takhsha'a qulubuhum li zikrillahi ve ma nazala minel haqq ve yadam etad ayet. İman keltirgan zotlar uchun dillari Allohning zikriga va nozil bo'lgan haqq, ya'ni Qur'onga moyil bo'lish vaqti kelmadimi? Oyatini tilovatini eshitib qoladi bu kishi. Devorning ustiga chiqqan mahalda. Hali yoshlikda yaxshi ko'rgan qizlarni poylab devor ustida soatlab o'tiradi-ku, ertalab bo'lib ketganini bilmaydi. Oshuv qolgan odam shunday bo'ladi-da. Boyagi qiz bilan bir uchrashish uchun tun kecha ko'chada izg'iydi, charchamaydi. Shu yoshlikda ajoyib shunday davrlari bo'ladi. Bu kishi ham devor ustiga chiqib poylab o'tirgan mahalda shu tilovatni eshitib qolib, Alloh taolo Fudoilning qalbiga soladi. Qalbiga chertadi. Fudayl o'sha yerda o'sha zahoti dod solib baqiradi. Bo'ldi ey Robbim, vaqti keldi, keldi deb devordan sakrab ketadi. Borib karvonsaroyga borsa, savdogarlar gaplashib o'tirgan bo'ladi. Bittasi aytadi, "Hozir chiqayik yo'lga." Ikkinchisi, "Yo'q, yo'lda Fudayl bor, molimizni olib qo'yadi, o'zimizni o'ldiradi. Ertalab chiqaylik." Shunda Fudayl ularni qarshisida turib yig'ladi. Bugundan boshlab Fudayl o'ldi. Endi sizlar boshqa Fudaylni, Robbisiga qochgan Fudaylni ko'rasizlar. Bugundan boshlab meni Robbimning baytini yonidan topasizlar deb butun ishini tashlab bu kishi Makkaga ketganlar. Va ilm olish bilan shug'ullanganlar, muhaddis, faqih, zohid bo'lib yetishganlar, buyuk tobi'in, sahobalardan dars olgan zot bu kishi. Barchangiz Allohga tavba qilingiz ey mu'minlar. Shoyat shunda najot topsangiz deydi. Ulamolar ushbu oyat karimaning tafsiridan kelib chiqib, mu'minlar uchun eng katta bashorat beruvchi va umidbaxsh, farahbaxsh beruvchi oyat dedilar. Va tavba qilgan odamning tavbasi albatta qabul qilinishligiga ushbu oyatni dalil qilishadi. Chunki Alloh taolo oyatda sarohatan ochiqcha aytib qo'ydiki, barchangiz Allohga tavba qilingiz ey mu'minlar. Shoyat shundan najot topsangiz. Shoyat bandalarning muomalasida ehtimol ma'nosini beradi. Ammo shoyat Qur'onda ta'kid ma'nosini beradi. Tavba qilinglar ey mu'minlar, albatta najot topasiz degan ma'no bor bu yerda. Shunga ko'ra banda tavba qilsa, Alloh subhanahu va taolo tavbasini qabul qiladi. Tavbaning eshigi azizlar ikki tomondan ochilgan, xos va am tomondan. Xos tavba eshigi jon xalqunga kelganda yopiladi. Ungacha hadis shariflardan sabit bo'lgan bu, modomiki banda g'arg'ara qilmas ekan, uning tavbasi qabul bo'ladi dedilar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam. Va am umumiy tavba eshigi esa Hazrati Isrofil alayhissalom surlarini chalganda yopiladi. Ya'ni qiyomat qoim bo'lganda umumiy tavba eshigi yopiladi. Undan keyin tavbalar qabul bo'lmaydi. Ungacha birodarlar, imkonimiz bor, gunohlarimizga tavba qilaylik. Mana shu yerda bir foyda sifatida aytib ketamiz. Bu qo'shimcha bir foyda. Mabodo qoldirilgan namozlar bo'lsa, qazo qilingan namozlar bo'lsa, siz uni qazosini o'qib beryapsiz. Qazo namoz o'qilganda savob bo'lmaydi, ammo o'qidi degan soqitlik bo'ladi. Va bu banda uchun katta mukofot. Chunki bir vaqt o'qilmay qolgan namozga 80 ming yil dozaxning azobi bo'ladi. Uning eng yengili tavondan o't qo'yadilar, miya qaynaydi. Alloh asrasin. Bir vaqt namoz uchun. Shuning uchun imkon boricha eng birinchi farz namozlarda qazosini qaytaraylik. Chunki Alloh undan so'raydi. Zimmasida farzdan qazosi bo'lgan odam nafil namoz o'qimasin deydi ba'zi ulamolar. Unga avlo bo'ladi qazosini o'qishlik.
Fakat şu kazanı okuyandan keyin bir nesige itibar kılışımız gerek ki, mesela Bamdat namazının iki rekat farzını kazaslı okuyanımızdan keyin, hop, o şey namazını kaza kılganımız için Allah'a da tavba kılıp koyuşumuz gerek. Parvardigar Subhanahu ve Taala'dan bu kaza namazımızını kabul kılışını soruştan teşkarı, onu kaza kılganımız için, çünkü o günah bugün. Namazını öz vakti okumaslık günah buladı. Günahı kebire buladı. Kette günah buladı. Bunge astaydil tavbe lazım. Her kaza namazınızın sonunda Allah Subhanahu ve Taala'ya o şey iş için astaydil tavbe kılıp koyun biraderler. Astaydil tavbe. Bu bir az barayı fayda sıfatı da eğitildi.